Do'stlar, sizlar bilan Yoqub Gamer. Bugun yangi nima ochishga qaror qildik. Nima? Video taxlaymiz bugun ham. Bugun videomizda yana qanaqadir g'alati narsalar paydo bo'ldi. Oldingi videodagi narsalarga sizga yoqmagan bo'lishi mumkin, lekin ko'p kishi ko'rganidan xursandmiz. Bugun Herobrine bizni мир imizga kirib qoldi. Do'stim hozir qo'shilar ekan yerga. Do'stim hozir qo'shilyapti. Biz bo'lmasa boshladik. Mana shundan boshlayver. Ana biza Worldga ham kelib oldik. Obunachim. Do'stim. Sizlar ham shunday qo'shilib o'ynashni istasalaringizlar, keyin bitta kanal bor, Boxirchik degan. O'shanga obuna bo'lib qo'ying. Redstone. Redstone. Redstone qoldi yana. Ey do'stlar, Fakel. qanaqadir redstone yana qayerdan paydo bo'lib qoldi? Hozir yana fakel turadi ya. E, do'stim, qayerdan paydo bo'lib qoldi? Hazillashish emas bu, bolalar, rostdan biza. E, ikkita paydo bo'lib qoldimi? Ikki bu pastda qoch. Qoch. E, tushib Voy. ketdi pastga. Ol. Anani ol. Qayerga tushdi bu? Hozir man starting bo'lib qoldi. Давай ketdik. Daraxt chopib kelaylik. Man bitta topdim. Bitta o'zimga bor. Man daraxt chopib kelaman. Zo'r joyga paydo bo'lyapmiz, e. Ha, rostdan ham. Ketdik. Уголь bor ekan yonimizda, ana bu yerda. Hozir versak qoling. Bitta o'tir. Man daraxt qazib olay. Og'zi ham jonga tegdi-yu. Bolalarni kulish boshlayapti bolalar mana. O, bolalar mana kulishni boshlayapti. 3 o'ngacha sanayman. Obuna bo'linglar. 1 2 3 4 5 6 Tezroq like bosinglar, bolalar. 7 8 9 10. Obuna va like bosdingizmi? Ulgurgan bo'lsangiz, biza уголь qazyapmiz, tosh qazyapmiz. Uncha kular ekan bolalar bu. Daraxt degani. Ana do'stimga yana Herobrine haqiqiy ovoz eshitildi. To'g'rimi, do'stim? Do'stim emas, uncha odam. Buni yurishi. Dirillab ketyapti o'zi ham. E, to'xtang. Man kon topdim. Kulishini buni ko'rasizlarmi? Oldin eshityapsizlarmi? Bola, man kon topdim. Aka, nima, do'stim, keling, man kon topdim bu yerda. Qarang, katta ekan. Tushamizmi? Yo'q, mayli, saqlab qolay, qo'yaylik shu yerda. O'zing tosh qazib ol. Tosh qazib olaylik. Videoni to'xtatib qo'yadi. Bolalar, mana tepaga chiqamiz biz. Tepaga chiqamiz. Man chiqay. Birinchi. Birinchisi chiqing. Keyin orqadan. Sakra. Nima qilib qo'ydingiz? Man tepaga chiqa olay, keyin anaqa. Tepadan yorug' bor. To'xtang, man pastga qolib ketdim. Hozir qazonmi? O, menga yordam bering. Chiq. Qanday chiqay? Men yorug' qilib qo'ydim-da. Ahmoqmisiz? Давай tepaga chiqyapman. Qayerdan topdingiz bu taxtalarni? O'zi bor ekan bonus chestga. Ha? Berdim senga. Olmading. Olmading. Manda unaqa, manda bor edi. Men redstone torchni tashlab ketdim. Bo'ldi. Chiqib. Men qo'y topdim bungacha. Oy, men qaytadan tushib ketdim bu yerda. Qanaqa tushib ketding? Kimdir seni urdimi? Ha, urdi, menimcha. Malik uzoqdami? To'xta. Daraxt qazonmi? Do'stim, to'xta turing, men ham chiqay tepaga. Qovoqlarni qazmaymizmi? Qazurmayli. Kallamizga kiyib olamiz. Endermenlardan qochish uchun. Siz qo'lni tosh aslahalarni yasabsiz. Bu. Buncha voysiz temirmen. Day, daraxt ana yerga ham bor ekan. Qishloq topadi, shu yerda qishloq bo'lishi kerak. Davay, qishloq topaylik. Bir Hop. Va jigar ham qo'y topdim u. Qo'y. Jigar. Zirku qo'y topamiz undan ko'ra. Men ikkita qo'y topdim o'zi. Uy yasashimiz kerak. Minecraft manda qo'y topdi. Manda ham qo'y topdi. O'ldirmayapti qo'yni. Voy, Voy, buni kuchliligini. Voy. O'sha o'ldirmayapti. Qani qaytadan Yaxshi mana jigarni qara. Necha marta urdim, toshlaydi. Toshlaydi. Ikkitada o'lish kerak. Do'stlar, qarang, shunchalik g'alati narsalar bo'lyapti. O'ldi, bo'ldi oxiri. O'ldi, ma yaxshi. Boshi ko'p jon oldi. Вообще ko'p. Yaxshi, Endi man nima? Bu yerda qishloq topish mumkin, yaxshi. Yaxshi, bu yer tekis joy. To'xtang, men bitta daraxt topdim qanaqadir. 1.20 versiyasida chiqqan. Ana, men yonimga Bitta keling. g'or bor ekan bitta. Tushib ketmang. Men daraxt qazmash uy quramizmi? Mayli, shu Yo, yerda. o'rtada qishloq topaylik undan ko'ra. Davay, qishloq top. Kechqurun tushganda uy quramiz. Davay, ketdik. Mayli, mana shu yerda qo'yaveraylik. Uy quramizmi? Ha, bo'ldi. Kimdir ishini taqallatdi. Minecraftda. Minecraftda, to'g'ri. Qo'rqasiz? Scary horror. Daraxt qazonmi, qara yonimki. Qani? Ha, ana ekansiz. Ko'rasan maniki? Ha, men o'zimga nima qo'yib, crafting table qo'yib narsa yasab olaydi. Qazib tursan ham daraxt, men uy qurib turaman yarmisini. Pichoq yasab olamizga. Pichoq kerakmi sizga? Pichoq menda bor. Mana bu yerda ham daraxt bor ekan. Qaysi uy quray? Mana shu quraveray, mana shu. Tekis joyga uy quring. Mana shu quraveray, mana shu. Quravering. Mana ana agravat pichak bor edi-yu. Bizdan urar ekan. O'sha ham chiqib qoladi. Ha, xo'p. Hozir men uy quraman. Menda 10 ta daraxt bor. 10 ta taxta qilinmagan daraxt bor. 15 ta menda daraxt. Day, yonimizga o'rmon bor ekan. Mayli, bo'ladi, ana shu yo'l ko'rish mumkin. Barra topish kerak ekan, barra qo'y. Sen qum topib tur, qum. Qum? Qum yonimizga bor. Ha, bo'lmasa belkura yasab olay o'zimga. Crafting table'dan belkura yasab olaman. Bitta nima yetmayapti hozir. Eshitdingizmi? Nima? Hozirgina nimadir sizlarga? Nima, o'sha sen eshitmading? Ha, menga eshitildi lekin. Ketdim ha. Belkurak yasab oldim. Menga Herobrine ovozi eshitildi. Menga necha marta eshitildi? Shu vaqt eshitildi. Bular uyga kirganimiz bilan bizani yomon ko'ryaptimi deyman. Men qum qazishga uryapman. Mol ham topdim, mol. Ikkita ekan bu yerda. Qayerdan kelib qoldingizlar? Ular men uryaptimi? Mol bilan uryaptimi? Oy, oy, brat, mol Herobrine'ga aylandi. Qani? Oy, do'stim yordam bermagan, mol Herobrine'ga aylandi. Yordam bering. Do'stim, mol Herobrine'ga aylanib qoldi. Shu yerda ko'rib qoldim o'sha o'shani. Do'stlar, ko'rdingizlarmi sizlar mollarni urmaslik? Mana yo'q, bitta bor. Qo'yaylik, qo'yaylik. Ber ekan. Yo, bu oddiy. Bu oddiymi? Bitta Endi bu oddiy. Daraja bermadimi? Oddiy. So'raymi? Normal. Yana xristianlar belgisi ham chiqib qolishi mumkin. A, barra topdim, o'q barra. Lekin u menga g'alati qarayapti. O'ldirib yuboradi. Men oldim o'qni. Daraja bermadi. Tarafimga aylanib qoladi bu hayvonlar. Buni yarmisidan qo'yib devorlarni qo'yaman. Taxta yasab o'zimizga tez-tez shu og'zi bor-ku, bezor qildi. Ko'shki tegmasa bizga shu. Men o'rtaga qo'yib qo'ydim esangni. Men taxta nima qum olishga ulgurmadim. Mayli, 3 blokdan uy qurdik. Ana yana bitta paydo bo'ldi mol. Qani? Lekin mol dahshat Herobrine Bo'l, kech yur, o'ldiramiz. Herobrine aylanib qoldi. Bachasi ekan, yur. Menga ber endi, men qazi, men qalay? Eshik uyni. Ma uyni qalay qilay? Uchta, mana shu qavat bilan qil uchta. To'rttalik qilaylik, 3 blok bo'ladi. Sakrash. Tom to'rtta bo'ladi, tom to'rtta bo'ladi. Tom bilan to'rtta. Man daraxt qazishga qo'rqaman. Ana qanaqadir hayvon o'lib ketdi. Nima edi u? Nima bo'ldi? Voy, voy, ko'rdim, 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 ko'rdim. Nimani? Bitta Steve turgan edi. Ko'rdim, ko'rdim. Oldin turuvdi. Senga qarab turuvdi. Bitta blok oldin turuvdi. U yomon qo'rqitib lekin men ko'rdim kirishim bilan. Ema. Da pichoq qo'limizga olamiz, ularni pachog'ini chiqaramiz. Yur. O'rmonga boraylik. Pachoqlar qo'rqasizlar, g'ijitlar. Pachoq qo'yasizsan. Давай, men ov qilib kelaman ularni qo'rqitib. Qo'rqitsam. Yur, daraxt qazib kelaylik. Daraxt qazib kelaylik, iltimos. Hay, mayli, birga bo'lsak yaxshi. Manga ovqat kerak. Tuz pishirib olay ovqat. Manda ovqat bor. Menga pishgan ovqat kerak-da. Manda kamroq ovqat bor. Pishgan ovqat kerak-da hozir menga. Men uy yasolyapman, o'rnachilar. Yordam bering, do'stim. Men o'rmonda borman, o'rmonda. Ovqat pishirib olay bitta. Bir sekund. Mana ovqat pishirib olishim kerak. Уголь bormi, уголь? Yo'q, вообще menda. Yaxshi, men taxtaga pishirib olay desam bor ekan. Jungli planksi bitta bor ekan. Уже boshlanyapti уже. Men Qo'rqinchli narsalar boshlanyapti уже. Obunachilar boshlanayapti уже. Man pechkamga tegmadim. Ovqatim to'lmayaptimi? Nima? G'alati narsa u. 5 marta yedim, keyin to'ldi ovqat. Maniki ham to'lmadi bitta. Ana taxta bor senda? Taxta bormi? Taxta bor menda. Menga ber. Ana hozir taxta qilib olaylik. Men o'zim o'rab tashlayman yaxshi. Men uyni yasash uchun taxta qilyapman. Keyin biza nima yasashga ulgurmadik. Menga berchi, hop, tezroq bo'l. Taxta. Menga ber. Men o'zim yopaman. Yop, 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 yop. Uchta qavat qil, yop. O'zi yetadi. To'rtta qilib yuboraman. Mayli, shunday qilaylik. Daraxt yetmadi. Shuncha Ovqat to'lmayapti yana. Kechasi Nima qilib qo'yding? Kechasi ikkita qo'y chiqishi kerak. Ha, ha. Keyin Men bitta uy chiqib. Tagidan chiqadi, bittasi tagidan.